1 litr benzin bilan butun bir to'yxonani yoki bo'lmasam ikkita xonadonni tok bilan ta'minlab beradigan dvijoklarimiz yetib kelgan akalar. Ha akalar, buni to'g'ri eshitdilaring. Bu dvijogimiz akalar 8 kilovatli dvijog bo'ladi. Benzinga ishlaydi akalar. Benzin rasxodi 1 litrdan boshlanadi akalar. Xo'p, ko'rishlar mumkin akalar. Bochkasi 25 litr. Bir kunga bemalol ertadan kechgacha ishlatsalar ham bo'ladi. Tok chiqarib berish holatlariga kelyapti turgan bo'lsa akalar 220 chiqarib beradi bu. Ikki xil variantda 32 amper yoki bo'lmasam 16 amper. Bunimiz akalar kattaroq nagruska bo'lsa, mana bunaqangi 32 amperga ulab qo'yganlaring maqsadga muvofiqroq. Xo'p akalar, bunimiz o't qo'yish juda ham oson. Olasizlar ham mana bunaqangi pultida yoki bo'lmasam starter yoki bo'lmasam yonida mana bunaqangi tortmalargacha mavjud. Xo'p, garantiyalari bor akalar. Bundan tashqari, misol motoringlarda yog'i kam bo'lsa, mana bu yerda o'zi ko'rsatib turadi akalar. Xo'p, juda ham aqlli bo'ladi akalar bunimiz. Xo'p, dvijogimiz. Xo'p, bundan tashqari starterga kelyapti turgan bo'lsa, ko'rishlar mumkin. 12 vatli 9 amperli akkumulyatorlargacha joylashtirib qo'yilgan akalar. Xo'p, arqa tarafiga kelyapti turgan bo'lsa, gulishtirlarga pastda shumka qilingan, даже unchalik ovoz chiqmaydi akalar. Xo'p, 6 oy garantiyasi bilan qilib beramiz. 12 viloyatga dastlabki xizmatlarimiz bor. Albatta kelishilgan holda. Narxi kelyapti turgan bo'lsa, bunimiz 6 million so'm yoki bo'lmasa 6 million 200 ming so'm sotilyapti turgan bir vaqtda biz sizlarga 5 million 900 ming so'm qilib beryapmiz. Xo'p akalar, videomiz yoqqan bo'lsa like tugmasini bosib qo'yish eslatishmasin. Tanish aka-ukalarga jo'natib qo'yish ham eslatishmasin.